Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana yana bitta Nexia variantli, Lancer variantli Everestimizni bitirdik. Kimga shunaqangi Everestlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Mana jiyanlarimiz Abdulloh kelinglar. Mana Muborak. Tegda bemalol yomg'irlarda bemalol o'ynaydi mana. Bemalol tegda o'ynab yurishaveradi. Kimga shunaqangi Everestlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Supurgalarni 6x6 profillardan foydalandik. Ichlari lazerda, tepalari 4x4 profildan foydalandik. Masofa 7-10 ga, uzunligi 14 metr joyga bo'ldi. Oldi sliflari texnologik bitishlari bilan bo'ldi. Kimga shunaqangi Lexanli yo shumkali навес lar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Hammalaringga rahmat. Laykni ayamanglar, laykni bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Kvadratlari 450 mingdan 550 minggacha kelishilgan holatda. Vodiy bo'ylab dastlabkisi bor. Vodiy bo'ylab dastavkalari ichida.